Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Semizlikdan aziyat chekadigan opa-singil birodarlarimizga Valsherni Bobbe mahsulotlarimiz bir oyda 10 kilogrammgacha ozdirib berish uchun Fatzob, Chonni Pantera va qo'shimcha choylargacha bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Moskva Peterda metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Rossiyani boshqa shaharlarga bo'ladigan bo'lsa, через pochta orqali yuborib beramiz. Assalom. Baxtli bo'lgan xo'p. Maqsad Sen şunda ben baktıysam. Ne dediğin hazır? Kelinni kelganda ko'r, sepini yoyganda ko'r. Vay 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 vay. Bu nima bu pasportlarmi hammasi? Pasportlarni ko'rsating. Qani qani. Doding nima dedilar bo'yi? Nikohdi. Kuyovga savolgan. Nikoh payti zo'r savol berib qoldi. Ma hayronman ko'rsang. Nima deyishgan? Chevishsan, baxtli bo'ling. Yo'q, och. Bo'ldi, endi baxtli bo'linglar. Yig'lamang, doda. Tabriklab qo'y yana. Yig'lamang, yig'lamang. Yig'lamang, ota video shuyasi. Faqat shakar bo'l. Faqat taxli bo'l. Bo'ldi, voy yig'lamanglar. Ilhomjon, tabriklaymiz. Rahmat katta. Tavachor. Kiyola bo'lay bo'lsam. Noraxon, ovali juvali bo'ling. Tan qarasam zambrasi.